Hammaga salom, sizlar bilan Erik Haydar. Daraxt bitta joyda ko'karadi. Uka olsam bitta joyin ko'karadi. Jim o'tir. Dunyoda ikkita xavfli zarba bor. Birinchisi Erik Haydar zarbasi, ikkinchisi hayot zarbasi. Kelishdiki, aqa-baqa bo'lmas, asab charchab turibdi. Bilasizlar, xarakter battiki bas. Yag'dan olib kelganman. Uka, baqirma. Men seni eslab qoldim. Qivizidan keyin bor, uyingga kallaning orqasi g'urib ketaman, sha.